Barchaga xayrli kech. Immunitetni faollashtiradigan vaqt keldi. Kunlar ham sovuq qoldi. Bunaqa vaqtda turli xil shamollash bilan kasallanmaslik uchun ajoyib ichimliklar tayyorlab ichish kerak. Mana bu kabi. Qo'limdagi ichimlik juda sehrli ichimlik desak ham bo'laveradi. Ham isitma tushiruvchi, ham yallig'lanishga qarshi, ham viruslarga qarshi, ham parazitlarga qarshi, immunitetni faollashtiruvchi, tarkibida vitamin C saqlovchi, undan tashqari yantarniy kislota mavjud tarkibida, ovqat hazmini yaxshilaydi. Xullas juda ham ko'p ajoyib foydali xususiyati bor salomatlik uchun. Albatta kechki yotish oldidan yarim soat, 1 soat oldin albatta bu ichimlikni tayyorlab ichish kerak. Uyquni ham yaxshilab beradi. Bu ichimlikni tarkibi. Endi tarkibi asosan karkadiy, imbir, gvozdika va asal yoki bo'lmasam novotdan foydalansangiz ham bo'ladi. Endi bu ichimlikda 250 milli o'sha idishga tayyorlash uchun sizga kerak bo'ladi 1 choy qoshiq karkadiy, 1 choy qoshiqni 3/1 qismicha gvozdika, 1 choy qoshiqni 4/1 qismicha imbir va 1 choy qoshiq yoki 2 choy qoshiq tabga ko'ra asal yoki 1 bo'lak o'sha tabga ko'ra kim shirinlikni xohlovchilar bo'lsa o'zini tabiga ko'ra qo'shadi. O'sha shirinlik qo'shiladida ustidan qaynab biroz 5 minut 10 minut sovigan issiq suv va qo'yasiz 10 minutga tindirib, 10 minutdan keyin bemalol salomatligi uchun ichsangiz bo'ladi. Barchaga qishda salomatlik tilab qolaman. Kasal bo'lmaysizlar. Talofatsiz o'tkazingizlar. Bolalarga ham foydali. Bolalarga ham bersa juda ham foydasi katta. Kasal bo'lmaslar, istimalar chiqmay, mazza ichsanglar bo'ladi. Mazzali bu choy, mazza ichasizlar buni. Qani? Zo'r bu. Mazzali. Zo'ri bu. Mazza bu karkadiy. Mazza ichasizlar. Ichiklaringizga zo'r iste'mol qilmaysizlar, mazza qilib uxlaysizlar. Bu zo'r choy, karkadiy bu. Mazza ichasizlar buni. Juda mazzali bu. Mazzali bu. Ko'p ichavermayman, buni mirori bor.